Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, mening ismim Xurshid, ham blogger ham tadbirkor. Ushbu videoda ko'rib turgan barcha kiyimlaringiz, kurtkalaringiz, hamma tovarlarni onlayn orqali yetkazib berish xizmati ham bor. Yaqin kunlarda men Instagram kanalimni ishga tushirdim. Instagram orqali bog'lanib, Telegram orqali bog'lanib, menga zakaz bersalaringiz, ushbu turdagi kiyimlarning barchasini uyingizgacha dastavbek qilib beramiz. Eng qulay narxlarda, udar narxlarda kiyim-kechaklarimiz. 899 milyon. Bunlar 1.5 milyon geçe satılırken sapıklar. Çiste kocan. Bunlar 1.5 milyon atrafı değildi. Razmen eserim bu oldu. Bana her hatırdı. Otunlar 350 milyon olsa. Donege tam da 550 milyon. Kurtkalı, cüden kurtkalı. Bakın donege 750 milyon atrafları. 750 milyon atrafları. Her hatırdı. Orada yanan. Son variantlardan var. Buram 650 milyon, 750 milyon. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, charchamay aslan, kayfiyatlar yaxshimi? Xullas, savdo-sotiq faoliyatim boshlaganim hech qancha bo'lmadi. Hozir kunda 15 ming dollardan yuqoriroq abordim. Men bor yo'q 30 ming bilan boshlagan edim. Hurmatli obunachilar, sizlar uchun ajoyib bir imkoniyat. Abu Sahidan kiyim-kechak narxlarini chiqarib o'tganman. Qish kiyim-kechak narxlarini orasi o'zim sotib olganman kiyim-kechaklar. Agar o'zimga bironta bir yoqadigan kiyim bo'ladigan bo'lsa, sizlarga arzon narxda dastavka qilib pochta orqali chiqarib beramiz. Yoqqan kiyimlaringizni albatta zakaz qilib, screenshot qilib, Telegramga yozaversangiz, narxlarini sizlarga aytib, chiroyli narxda qilib chiqarib beraman pochtada. Abu Sahidda oladigan bo'lsangiz, juda ham qimmat, misol uchun oddiy misol, Optimda 350 minglik kurtkalar, agar donaga oladigan bo'lsangiz, 750 ming, 700 ming atrofi olasiz. Agar menga zakaz qiladigan bo'lsangiz, ushbu kurtkalarni 449 ming, 429 ming, 399 mingdan chiqarib pochta qilib chiqarib yuboraman va oyoq kiyimlarimiz ham bor qishki. Albatta videomizni oxirigacha ko'rasiz. Hamma kiyim-kechaklar narxlarini chiqarib o'tganman. Albatta yoqadigan video bo'lib qoladi. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Telegramda yozaversalaringiz, sizlarga chiroyli zakazlar qilib beraman. Mana orqamda kurtkalar ko'rdingiz. Hammasi firmenni Pekin kurtkalar. Ular Abu Sahidda. Agar dona oladigan bo'lsangiz, 750 ming, 650 ming, 550 mingdan. Menga zakaz qiladigan bo'lsangiz, uyingizga tashrif qilib, chiroyli narxlarda qilib beraman. Bundan eski oldingi videomga va pastdagi videomga e'tibor beradigan bo'lsangiz, ushbu kurtkalar narxlarini ham chiqarib o'tganman, do'stlar. Bo'lmasa bemalol zakaz qilishlaringiz mumkin. O'zbekiston bo'yicha dastavkamiz bepul. Chiroyli narxlarda. Endi bepul degani bepul bo'lmaydi. Bor yo'q 29 ming so'm dastavka pochta xizmati bor. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin. 3-4 kunda tovar yoqadigan tovarlaringiz qo'lingizda bo'ladi. Bo'lmasa videomizni, obzorimizni boshladik. Mana korobkalar bilan chiroyli qinaqa. Mana shuni olsam nima deysizlar? Mana shuni xudo xolisi olaman. Bemalol zakaz bermoqchi bo'lsangiz, do'konimdan zakaz berishingiz mumkin. Narxini aytib o'taman, necha pulga berishimni. Ekko, mana podoshlar ham juda ham ajoyib. Podosh qayerda? Podosh. Tuitski. Ishlari mana mex. Kojasi ham juda ham chiroyli. Mana o'rta yoshdagilarga juda ham ketadigan. Mana shuni ham olamiz. Ham barsovkaga nima deysizlar? Bular hammasi o'zimiz ishlab chiqargan, lekin o'zining narxiga yarasha sifati ham yaxshi. Siz mana shulardan qilib berishim mumkin. 269 ming so'mdan. Keyin nima olamiz? Keyin kurtkaga o'tamiz, krossovkaga o'tamiz, videoni ko'rishingiz mumkin. Buni 400 dan tepat tomonini ko'raverasiz, lekin men agar onlayn zakaz qilaman desangiz, ushbuni kelishtirib bo'ladigan narxini 299 ming so'mdan chiqarib beraman O'zbekistonda Luboy viloyatiga. Ushbuni sizlarga chiqarib beraman. 360 ming, 380 mingdan turibdi bular. Hozirgi sizga bo'ladigan narxini butun O'zbekiston bo'yicha dastavka qilib beraman. Buni narxini, bo'roy narxini 269 mingdan chista koja. 299 ming so'mdan O'zbekistonga dastavka qilib beraman. Nima deyapti ekko? Mana ekko koja. Xitoy. Podoshlar ham chotki. Ichimiq. Уже qishki sezon boshlandi. Sifati yaxshi gap-ku. Mana har xil turdagi krossovkalaringizni ko'rishingiz mumkin. Screenshot qilib tashlab yuborsangiz, zakazga chiqarib yuboramiz. Mana Reebok'larni. Chiroy bir narsa aytdimi? Yaxshilar. Kelmabdi Toshkentda. O'tgan safar bu uyni ko'rsatgan edim. Xo'sh, mana shuni olyapman. Agar zakaz qilsalaring mana o'zimiz tumanligi bo'lganligi uchun mana shunaqangi variant olyapman, chunki ola bula uncha kiyishmaydi, shu bois mana odna to'niroq ikkidan olyapman. Xullas, zakazga chiqarib beraman. Nukus. 279 mingdan ichini ochasiz.
Kumal dostlar bana bonanın orijinali, kocali, sıfat ota yukarı. Xullas çıkarıp bir ama nimaga agar kimda kim zakaz qiladigan bo'lsa 379.000 so'mdan buni narxi 550.000-600.000 atroflari 379.000dan zakazga chiqarib beraman. Hurmatli obunachilar, oramizda kurtkalar ko'p, so'raganlar juda ham ko'p edi. Anaqangi fasonlar kelgan, zamishli. Xullas bu yerda faqat optim. Mana kurtkalar juda ham ko'p, donaga sotishmaydi. Agar bular donaga narxini bilib bering desangiz, mana bular 450.000 atroflari. Mana juda ham zo'r. Mana ulardan bor, bordo ranglardan. Ishlari bular hammasi Xitoy fabrikasi. İşler hem yok. Bunun narxı ortaça bir 350-380 atrof. Bana. Bana bunlardan var. Bunlardan var. Bir bula kursa tüketman. Bana. Kelvin Martin. Lüks kopyaları. Xitoy. Materyaller yaxşı katkı işlemden. Bunu buladığın narxı. Yette. 460.000 atrofları. Bana kengi. Yengil kurtkachalar. Eka koja. Bundan 360, 370 atroflarda. Mana xullas bu yerda kurtkalar 450, 460 atroflarda. Vibrlar juda ham ko'p. Mana qanday materiallar bor. Ya ishi mehli. Fasoni juda ham chiroyli. Xullas 460 500.000 atroflari. Yevropiyanlar bor mana. Yevropiyanlar. İçimi. Xullas optimga 260.000 so'm. Buni albatta tadbirkorlar birga bir qo'yib, hatto buni 70% 60% sotishadi, chunki o'zim onamga shu bo'lgan edim, $60 pachkasida. Pachkasi optimda $60, lekin $120 kam sotmadi, chunki olsangiz oling, olmasangiz olmang dedi. Chunki bu kurtkalar hammasi ko'pchilik tadbirkorlar sezonli bo'lganligi uchun birga bir qo'yib sotishadi. Mana 260 bo'lsa 480.000 desam, hatto 420.000 olishingiz mumkin. Turkiya finkalar. Neşteli? Neşteli. Hamburg. Ben Xitoy. Lobiyam 350-400.000 atrofi. Mana kurtkalar. Eka kojali ekan. Bilam shu. Agar donaga oladigan bo'lsangiz, 550-600 atroflar. Mana qang kojalar bor, mana ko'rasiz. Buning narxi ham 500.000 deb 480.000 olasiz. Mana. Ha, bu yem iki koja. Ana qan Stepanov. Ha, bu yem juda chiroyli ekan. İki koja. Juda model chiroyli. Buning narxi shu 480 atroflari. Hamda bor mana. 250.000 yozib qo'ygan, lekin dona ko'radigan bo'lsangiz, xo'p bo'ladi. 500.000. Undan ham sotishmaydi. Yevropiyana. Agar men o'zim oladigan bo'lsam, men sizga 359.349.000dan 339.000dan aksiyada любой O'zbekiston buchidasi qilib beraman. Agar tanlasangiz, mana bu modelim juda chiroyli. Yevropiyana. Xitoy. Bu narxi ham 500.000 atrofiga yaqin. 350. Xitoy ko'cha. Serem yaxshi mana. Xullas o'rtacha. Davlur beka. 56 rang qora. Material oddiy prosyubkali, eka kojali. Eka kojali. 00310 bu kodi bo'lsa kerak. Mana. Prosyubkasi bor. 250. Xullas Muskul kurtka so'raganlarga mana narxlarini chiqarib berdim albatta. Qo'ldan kelgancha narxlarini chiqarib beryapmiz. O'tin joy berdi. Don sotimi faqat o'tinda. Agar dona bo'ladigan bo'lsangiz, birga bir. Hurmatli obunachilar, agar zakaz qilmoqchi bo'lsalaringiz, dastavka qilib beramiz. O'tin O'zbekiston bo'yicha mana oq kurtkalar kelgan. Mana Xitoy fabrikasining mo'ynalari juda ham ajoyib. Yaxshi.
akurtkalar. Sizler Telegram'a bulunasınız. Sizlerge tasaka çıkarıp bir aramız. Hurmatli obunachilar, kanalımızda Nalichkadan mana Turkiyaning eng asl sifatli sapochkalar bor. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Bular hammasi original Paul Branko, Turkiya brendi ostidagi sapochkalar. Misol uchun mana Instagram'a qo'ydim. Mana bularda mana ko'rsatsizlar sifati va shudar. Nalichkaga chiqarib beramiz. O'zbekiston bo'yicha dastavkamiz bor. Bularning narxi 1 million 200 ming edi. Hozirgi kunda O'zbekistonning bespul dastavkasi bilan chisto naturalni koja. Mana dastavkasi bilan sizlarga 899 mingdan chiqarib beramiz do'stlar. Mana rangni ko'rasizlarmi? 899 mingdan. Bular 1.5 milliongacha sotilgan sapoklar. Hozirgi kunda aksiya qilib 899 mingga chiqarib beramiz. Chisto turetski. Do'stlar, mana har xil modelda bor mana. Ichimex. Mana model. Agar qaysi model yoqadigan bo'lsa, bemalol screenshot qilib olasizlar va screenshot qilib rasmini jo'natsalaringiz, sizlarga 7 kun ichida uylaringizgacha, tayigacha dastaga qilib beramiz. Razmerlar achalaysiz bo'ldi. Mana nalichida hamma tartibda sapochkalar bor, mana barsovkalar bor. Asosan bugungi fokusimiz ko'proq sapochkalarga qaratilgan, shu bois chiroyli sapochkalar. Tabuk. Buyuramiz. Ha, charchamayapsizmi? Kayfiyatlar? Sizga? Tuzukmi? Ikkalamning yo'lini orasida. Mana do'stlar, mana bu sapochka nima deysizlar, qara. Polvonka naturalni koja. Bular butikda 1.5 million atroflari. O'zbekiston bo'yicha mana bularni 879 mingdan chiqarib beramiz. Mana chisto koja. Bular 1.5 million atrofida edi. Razmer masalan bo'ldi. Mana har xil turdi. Do'stlar, yoqqan screenshot qilsalaring. Mana. O'zbekiston bo'yicha chiqarib beraveraman. Mana. Mana tomonda mana zamshilar bor. Kuchenskiy mana. Chotkilar. Mana tuflar bor. Qaysi biri yoqsa screenshot jo'natinglar, sizga narxlarini aytib, uylaringizni dastavka qilib berishga harakat qilamiz uni. Kuchenskiy boyfriend shimlar. Xo'p, bularni xullas bu do'konda ertalab optim boshlanadi. Baribir optimchilar dona sotishmaydi. Bunu faqat misol uchun через men orqali zakaz qilishingiz mumkin. Agar mana shu yerda hozir Viberlar ko'rsatib o'taman, bironta bir yoqadigan bo'lsa Telegramda yozib yuborsangiz, imkon qadar zakazni chiqarib berishga, chiqarib berishga harakat qilamiz. Mana ko'rib tursiz, Xitoy jinslari bular 250 mingdan o'zi butikda sotiladi. Lekin agar через zakaz qiladigan bo'lsalaringiz, bularni xullas optim narxi 165 bo'lsa e'tibor beramiz, chunki ko'pchilik butiklarga kiraman, o'z narximdan xabardor bo'laman, birga-bir qo'yib sotishadi. Agar через men orqali zakaz qiladigan bo'lsangiz, 165 ming bo'ladigan bo'lsa, sizlarga men 229 ming so'mdan mana shularning hammasini zakazga chiqarib berishim mumkin. Razmerlar aytsalaringiz, mana Kuchensk shimlardan. Hammasi bir-biridan chiroyli mana. Mana bular faqat nimada butikda uchratasiz bu shimlarni. Mana har xil razmerdagilar bor mana. Viberlar ko'rib tursiz, juda ham chiroyli shimlar. Mana akani taniganlarga layk bosamiz. Aka mana shu butun butiklarni ishim bilan ta'minlaydi. Mana ko'rib tursizlar, Viber juda ham ko'p. Xullas, mana shu yerdagi hammasini agar zakaz qiladigan bo'lsangiz, men o'zim chiqarib beraman 229 mingdan. Mana. Rasmiylar aytsalaringiz, kamida 5 ta zakaz bo'ladigan bo'lsa chiqarib beraman, do'stlar. Mana sizlarga Viber ko'rsataman. Mana. Mana bu turdagi bor boyfriend. Bular 29-36 gachami? Mana shunaqa. Mana bu turda. Mana to'qisib yetdi mana. Mana shundan. Молодёжный. Hammasi молодёжный. Pasus kishim. Xullas aloqaga chiqaverasizlar do'stlar. Kemamni qanga? Shalvar sifat bor. Mana nachosli boyfriend. Bu nachosli boyfriend triko sifat. Mana bularni 189 ming so'mdan chiqarib beraveramiz. Xullas butiklarda mana bu shimlarni 350 ming atroflari ko'rasiz. 350 ming atroflari. Zakaz qiladigan bo'lsa boyaga aytgan narxlarda chiqarib beraveramiz. E mana bular arzonroq shimlar, to'g'rimi? Bularni 159 dan chiqarib beraman. Mana. Bog'lanamiz, zakaz qilamiz.
mana do'stlar. 85 ming. Xullas, optimchi akalarga keladigan bo'lsak, bizni kuzatayotgan optimchi aka do'konchilar ham bo'lishi mumkin. Mana ko'pchilik so'raydi, yangi boshlagan tadbirkorlar bo'ladigan bo'lsa, Molodyojniy boyfriend Kuchinskiy shimlarda mana shu akamizdan topasizlar. Adres aytib yuboring aka. 389 Giper. 389 Giper. Mana, mana tomon. Mana bu tomondan Giperdan chiqqaningizda o'ng qo'ldan yurib kelasiz. Mana 389. Mana bu akamiz shu yerda savdo qiladi. Mana xohlagan shimlaringiz qilib beradi mana. Like'lab bosamiz, bo'lmasa kanalga obuna bo'lishni unutmaymiz. Keyingi videoga ko'rishguncha.